oynaya karayınca, oynaya karayınca. Can, la bona jolla. Kasir qilib o'tadi aleki. Sağ bo'lasiz. Zo'r o'ta. Do'stlar, Emir kostyumchilar keldi. Mirzoxon akam shaxsan o'zlari boshboz bo'ldilar. Nima ko'rsatib yuborish mumkin, lekin ko'rsata olmayman. Ertaga, xudo xolasa, ertaga o'rdan. Bam! Zo'rmi? Zo'rmi? Ke, havas qilyapsanmi? O'ynadi ko'rdim. Lekin meniki bilan bir xil ekansan. Yo'q. Vashiy, Mirzoxdagi bomba chiqdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mudoq ko'rsatib yuboraman men. Ertaga, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'ratlarga keladik, ko'rishamiz. Vashiy yomon bo'ladi ertaga, lekin bir nastini yo'qolmaydi.